assalomu alaykum hurmatli kanalim obunachilari, ushbu videoda qanday qilib O'zbekistonda turib Apple Pay'dan foydalanishni ko'rsatib beraman. Apple Pay bu o'zicha ta'rif bersam, plastik kartalarni mana shu telefonlarga ulab olib turib, bemalol Humo terminallari va NFC orqali foydalanish imkoniyatini beradi. NFC to'lov orqali terminallarni qabul qiladi. Keyin hozirgi paytda Ipak yo'li bank va Asaka bank bankomatlari orqali naqd pul yetsa bo'ladi, hech qanday kartasiz, faqat ana shu Apple Pay, Google Pay, Samsung Pay shular orqali. Bu ham Humo Pay'da bir turi hisoblanadi va faqat Humo Pay faqat O'zbekiston ichida bo'lsa, Apple Pay, Google Pay, Samsung Pay bu mejnarodni to'lov sistemalari. Buning uchun O'zbekistondagi hech bir bank Apple Pay'ga ulanmagan, lekin O'zbekistonda turib manavi Yumani, ya'ni Yandex Tenge va Kiwi Cash belgilarida O'zbekistondagi banklar va O'zbekiston nomerlariga ochsa bo'ladi. Bu ham Yumani ham Kiwi Cash ham как банковский счет sifatida qabul qilinadi. Xo'p, birinchi ishimiz avvalam birinchi ishimiz mana shu Kiwi yoki Yumanidan kashodaga ochib turib, buni o'zimiz nomimizga identifikatsiya qilsak bo'ladi. Eng osoni mana Yumani, buni O'zbekistondagi Hamkor bank va Infibanklarda hisoblanadi. Kiwini bo'lsa har bitta viloyat markazlarida qabiran 80 ming so'mga, mana Yumani bo'lsa 25 ming so'mga ochib berishadi o'z nomingizga. Xullas, ochganingizdan keyin telefon nastroykasiga kiriladi. Nastroykaga kirilgandan keyin asosiyga kirib turib, bu yerda o'z mamlakatingizda O'zbekistonda Apple Pay ishlamagani uchun boshqa davlat qilib qo'yiladi. Yozib region. Regionga bosib turib, Ukrainami, umuman Apple Pay qaysi davlatda bo'lsa, o'sha davlatga kiritib qo'yish kerak. O'zbekiston bo'lsa, umuman ishlamaydi. Masalan uchun AQSh, Yevropa davlatlari, Rossiya, Hindiston yoki Ozarbayjon, Qozog'iston, mashg'ulotlardan yoki Xitoy farqi yo'q, mashg'ulotlardan xohlaganlaringizni kiritib qo'yishlari mumkin. Xo'p, men Ukrainadan kiritib qo'yganman, просто так. Ukrainadan bor bo'lgani uchun bundan boshqa tanlagandan keyin mana bu Apple Pay'ga walletga kiriladi. Bu yerda o'z kartalarimni qo'shib qo'yganman. Eng osoni mana misol uchun Kiwi kartani ham qo'shib qo'yganman. Kiwi kartadan hozir o'chirib tashlab turib, boshqa tomon Kiwini ilovasi orqali qo'shib turibman. Xohlasangiz mana shu wallet programmasidan mana bu plus bosib turib, kartani o'zining raqamini kiritib turib, mana shundan qo'ysa bo'ladi. Yoki o'sha Kiwi yoki Yumani orqaliga ham qo'shsa bo'ladi. U Kiwidan yoki Yumanidan qo'shgan osonroq. Kiwiga kirasizlar. Kiwiga kirganlaringdan keyin mana bu karta bo'limiga kirasizlar. Mana virtual karta identifikatsiya bo'lgandan keyin bepul hech qanday to'lovlarsiz bepul virtual karta olsa bo'ladi. Virtual kartani olish mana shu ro'yxatda turadi. Yaxshi kartalar qatorida alohida virtual karta ham bo'ladi, u bepul bo'ladi. O'shani olganingizdan keyin mana shu qatorda chiqadi. Bunga kirganingizdan keyin bu yerda podключить к Apple Pay, mana shu Apple Pay'ga bosiladi va добавить Apple Pay. Далее soglashenialari bor, shartlari, shularni o'qib chiqsangiz ham bo'ladi, xolis o'qimasangiz ham bo'ladi. Printni bosganingizdan keyin
Kartez tekshiradi va kartezga ulangan telefon nomerga SMS boradi. Kodini bosasiz. SMS keldi. Başka uz avtomatik ulandı. Bo'ldi. Virtualna karta Apple Pay'ga to'liq qilishga tayyor degan narsa chiqdi. Mana shu ham endi. Bo'ldi. Xpoch ketaveradi. Bu yerdan walletga kiriladi. Mana ko'rib turganingizdek, hali o'chib tashlagan kartam qo'shildi. Ya'ni Kiwi Wallet. Bundan foydalanish uchun asosiy qilish uchun misol uchun bir qancha kartalar bo'lsa shulardan bittasini asosiy to'lov qilish uchun bu yerdan nastroykaga kiriladi, nastroykadan wallet va Apple Pay'ga kiriladi. Bu yerdan karta bu yerda turibdi. Mana shudan qaysi biri eng asosiysi bo'lsa doimiy ravishda to'lab yuradigan bo'lsa o'shani tanlab qo'yasiz. Mana virtual karta Kiwi va bundan chiqqandan keyin Kiwi asosiy karta bo'ldi. Qachonki ishlatmoqchi bo'lsangiz qulup holatda mana bu knopka o'rta qo'lim domашний knopkasini ikki marta bosasiz, orqama ketin. Bu yerda mana shu kartalar chiqadi, mana ro'yxat kartalaringiz. Qaysi birini foydalanmoqchi bo'lsangiz, o'sha kartani bosasiz. Eng asosiysi Kiwi'ni tanlab qo'ygan uchun hozir birinchi navbatda o'zi Kiwi chiqdi. Qaysi biri kerak bo'lsa, mana misol uchun Yandex'ingiz tanlaganingizdan keyin xohlasangiz parol terishingiz mumkin, xohlasangiz отпечатка orqali foydalanishingiz mumkin bo'ldi. Mana shu отпечаткаga bosganingizdan keyin terminalga yaqinlashtirsa o'zi summani yechib oladi. Xuddi shunday endi Yandex Dengi ya'ni Yumaneni ham kartalarni qo'shib ko'rsatib beraman. Buning uchun bitta kartasini o'chiramiz bu yerdan Yandex Dengi kartasini. Xo'p. Kiberbank kartasini o'chirsak. Mana bu yerda Kiberbank kartasi yo'q. Endi Yandex Dengi kiriladi va parol kiriladi. Bu yerdan kartalar bo'limiga kiriladi va Kiberbank virtual karta Kiberbank tanlanadi va Wallet va Apple Pay Wallet. Apple Wallet'ga bosganingizdan keyin bu yerda mana shu holat chiqadi. Bu yerdan dalilni bosasiz. Bu ham xuddi mana bu Kiwi kartani qanday qo'shilsa xuddi shunday qo'shiladi. Qo'shish prosesi bir xil, mana bunda ham SMS telefon nomeriga SMS boradi. SMS keldi 441 018 ekan. Bu avtomatik kiritmadi. 018 avtomatik kiritmagan uchun kodlar uchun kiritamiz. Mana bunda ham uydan chiqdi. Apple Pay'ga bu Kiberbank kartasi qo'shildi deb. Bo'ldi, ne seçeceğiz? Bo'ldi, bu Kiberbank kartalar ham qo'shildi bu yerga walletga. Buni ko'rib turganingizdek, Kiberbank kartasi mana turibdi, halinda yo'q edi. Buni ham xuddi shunday qaysi payt kerak bo'lsa o'sha mana home domашний knopkani bosib turib, Kiwi tanlab bo'lganimiz uchun Kiwi chiqadi. O'sha ustiga kartani ostiga bossa, karta ro'yxati chiqadi. Qaysi biri kerak bo'lsa o'shanga bosib turib отпечатка bosganingizdan keyin bo'ldi, Humo terminalga yoki Asaka Bank, Ipak yo'li bankomatiga tekizib pul yechishingiz mumkin. Humo terminali orqali to'lovlarni to'lashingiz mumkin. Yandex Dengi ya'ni Yumaneni bezanishi to'lovlarga maslahat beraman, chunki Yumaneda komissiya bor, ya'ni
multivalyutali rejimdan tashqari boshqa valyutada savdo qilmoqchi bo'lsangiz, qo'shimcha komissiya bor, mana bu yerda bor hammasi. Minimalka 2,5, 25 rubl mana. Mana 2,9% komissiya, %% bor, keyin minimalka 25 rubl mana komissiya hech bo'ladi o'shaning uchun. Bundan faqat plastik kartasini mana shu walletga qo'shib turib, plastik kartani ham 99 rublga zakaz qilsa bo'ladi. O'shani qo'shib turib pul yechishga maslahat beraman, chunki bundan maqsad 10 000 rublgacha bu bank kartada befoiz pul yechsa bo'ladi. Qolgan kartalarda bo'lsa pul yechganda minimalka 100 rubl, beznalichli to'lovlarga 25 rubl komissiya haqi bor. Kiwini beznalichli to'lovlarga maslahat beraman, chunki Kiwida hech qanday beznalichli to'lovlarga komissiya yo'q. Naqd pul qilinganda bo'lsa mana bu yerda hammasi 50 rubl minimal komissiya bor va 2% komissiyasi bor. 2% hammasi 50 rubl minimalka. Xizmat ko'rsatishim bepul, bu magazinlarda to'lovlarga ham hammasi bepul. Xullas, Kiwini naqd pul naqd bo'lmagan to'lovlar uchun qulay deb tavsiya qilaman. O'zim Kiwidan foydalanaman. E'tiborlaringiz uchun hammalariga rahmat. Keyingi videolarda Kiwi va Yumani qanday qilib befoiz va oson to'ldirishni ko'rsatib beraman.